Hamma do'stlar, mushlar avtobozorda 2003-yil Matiz topib qo'ydik. Mana ko'raverasiz motor. Ne? 2003-yil ekan. Hech emas. Mana yangi ballonlar qo'yilgan. Narxini boshida aytib qo'yaman akalar. 2,5 mingdan o'tib berishar ekan. Salon holatlari yaxshi holatda. Mix ekan akalar, bu mix variantida. Siz to'xtanglar. 5 konditsioner ekan obunachilar. Bular qancha? 2,5 ming dedim-ku. 2,5 mingdan o'tib berishar ekan. Telefon nomer. 206 33 35. 90lik, 91. 91lik 200 206 206 33 35. 33 35 raqamlar chiqaverasizlar.